Tezkor xush xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Tezkor xush xabar. Migrantlar va ularning oila a'zolariga moddiy yordam ko'rsatiladi. 1-maydan har yili hokim yordamchilari yozma tavsiyanomasiga asosan boquvchisi xorijga mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan va ijtimoiy himoyaga yon restr axborot tizimida ro'yxatda bo'lgan oilalarga 540 ming so'm miqdorida bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. Bu xushxabarni barchaga yetkazing deyiladi xabarda.